Tarix. Musulmon kishi o'z tarixini bilmasligi hayotida balki oxiratida ham qimmatga tushadi. Musulmon agar o'zligini topmasa, o'zgalarni farqlay olmaydi. Do'sti kim u, dushmani kim, ajrata olmaydi. Tarixni o'rganar ekanmiz, bizning do'stimiz, bizning yo'limiz kim va qanday ekanini topamiz. Dushmanimiz boshqa bir musulmon emas, balki parda ortiga yashiringan kofirlar ekanini bilamiz. Musulmonlarning qudratli davlatlari haqida so'z yuritar ekanmiz, Andalusiya borasida ham ko'p so'zladik. 350 hijriy yillar. Buyuk qirol Xalifa Abdurrahmon Nosir vafotidan keyin o'g'li Al-Hakam Mustansir Billahning Yevropa bilan bo'lgan to'qnashuvlari va hayoti so'ngida yo'l qo'ygan ulkan xatosi haqida hikoya qilamiz. Andalusiya Tariq ibn Ziyodlar qo'li bilan fath bo'lgan bo'lsa, Abdurrahmon Nosir davrida cho'qqiga chiqdi, gulladi, yashnadi. U kishi vafotidan keyin o'g'li Mustansir Billah boshqaruvidagi Andalusiya yana ham rivoj topdi, yana ham gulladi. Va shunga yarasha hasadlar va dushmanliklar ham ortib ketdi. Mustansir Billah Andalusiya janubidagi davlatlar bilan ish hal bo'lgach, endi shimol tarafidagi davlatlar xavf solardi. Asosiy dushmanlar Qirol Sancho boshqaruvidagi Leon davlati, hozirgi Portugaliya yerlari, Fernand Gonsales nazoratidagi Kastiliya, Garcia hukmronligidagi Naufar davlati, hokim Kong boshqaruvidagi Barselona. Bu davlatlar o'zaro dushman bo'lishiga qaramasdan, Islom davlati Andalus o'nikib yashnashi va ilm taraqqiy topishi bularga yoqmasdi. Leon podshoh Sanchoni amakisining o'g'li Ardinio xiyonatkorona taxtdan qulatib yubordi. Taxtdan ayrilgan Sancho Islom xalifaligi Andalusiya qiroli Hakam Mustansir Billahga yordam so'rab murojaat qildi. Ola deyishingiz mumkin, lekin bu bitib qo'yilgan haqiqatlar. Musulmonlar o'z davrida Yevropa ittifoqiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir o'tkaza olgan va ular orasida yechilmagan muammolarga musulmonlar yechim topib bergan. Yordam so'ragan Sancho iliq kutib olindi va shartlar evaziga Mustansir Billah yordam berishni va'da qildi. Musulmonlarning shartlari qanday? Andalusiya chegaralariga Leon qaroqchilari tarafidan to'xtovsiz tajovuzlar bo'lib turardi. Sanchoga taxtga qaytishga yordam berish evaziga Leon bilan chegaralarda nazoratni kuchaytirish va qaroqchilarni taktugi bilan yo'q qilish kerak edi. Sancho bunga rozi bo'ldi va sulh tuzildi. Lekin va lekin degan joyi bor. Ular ahdida turadimi? Kofirlar ahd degan narsani biladimi? Misollar keltiramiz. Badr jangida Abu Azzah degan mushrik asir tushadi. Uning tili musulmonlar uchun qayrilgan bo'lib, musulmonlarni so'kishda, haqorat qilishda tengi yo'q edi. Abu Azzah asirga tushdi. U Rasulullohdan o'zini qo'yib yuborishni so'rab, "Ey Muhammad, meni qo'yib yubor. Mayda bolalarim bor. Ularni mendan boshqa boquvchisi yo'q. Rahim qil, xato qildim. Agar qo'yib yuborsang, sizlarga qarshi qaytib jangga chiqmayman va sizlarni haqorat qilmayman", dedi. Rasululloh qayta musulmonlarga qarshi jang qilmaslik sharti bilan uni ozod qilib yubordi. Kofirlarga Allohning la'nati bo'lsin. U Uhud kuni va'dasini buzib yana musulmonlarga qarshi jangga chiqdi. Va keyinroq Hamro olasatda yana asirga tushdi. Rasululloh oldiga olib kelindi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga qarab, "Ey Abu Azza, va'dang nima bo'ldi?" U, "Ey Muhammad, yana bir rahim qilib qo'yib yuborgin. Qaytib chiqmayman", deb yana va'da berdi. Shunda janobi Rasululloh, "Ey Abu Azzah, hozir qo'yib yuborsam, borib, ana, yana Muhammadni tuv tushirib keldim. Ikkinchi marta ham laqqillatdim deb maqtanasan-da", dedilar. "Ey Abu Azzah, musulmon bir tuynikdan ikki marta chaqirmaydi." Sahobalarga qarab, "Kallasini olinglar", dedi. Bosh chofi tashlandi. Shunaqa azizlar. Bular va'da, ahd degan narsani bilmaydi. Taxt alangasida Sancho ham va'dalarini berdi. Musulmonlar sulhga binoan Leon ichki ishlariga aralashib, taxtni egallab turgan Ardinioni qulatib o'rniga yana Sanchoni qaytarib qo'ydi. Ko'p o'tmay Ardinio vafot topgach, mutlaq taxt egasiga aylangan Sancho bergan va'dalarini bajarmadi va xiyonatkorona Yevropa ittifoqini birlashishga chaqirib, Ishtibin yerlarida musulmonlarni yakson qilamiz deb qo'shin to'play boshladi. Bundan xabar topgan Mustansir Billah ham katta qo'shin bilan kofirlarga tegishli bo'lgan Ishtibinga yurish boshladi. Tarixni titratgan katta janglardan biri Nasoro va musulmonlar o'rtasida Ishtibin jangi sodir bo'ldi.
Bu jangda musulmonlar xiyonatchilarga eshikni ko'rsatib qo'ydi va mutlaq ustunlik musulmonlarda bo'lib, Ishtibinda xiyonatchi nasorolar tuproqqa qovushtirib tashlandi. Andalusiya zafar quchdi. Mag'lub bo'lib turgan Leon va ittifoqchilari vaziyatni zudlik bilan to'g'irlash uchun Andalusga sulh taklifi bilan chiqishdi. Ha, yutqazib qo'ysa yuzini pardasini yirtadiganlar mana shular bo'ladi. Bizning dushmanimiz shular. Avropa va kofirlar ilm va taraqqiyot qo'lida bo'lib turgan musulmonlarga tiz cho'kishdi. Hozir esa teskarisi bo'lib qoldi. Ilm va taraqqiyot ularning qo'lida. Biz ularga tiz cho'kib turibmiz. Ular bizni boshqarmoqda. Bir-birimiz bilan dushman qilishmoqda, ixtiloflar qo'zg'atishmoqda. Xullas, sulhga musulmonlar rozi bo'lishdi. Mustansir billah ilmli kishi edi. Tinchlik bo'lishi faqat va faqat musulmonlar uchun foyda edi. Sulh tuzildi, tinchlik o'rnatildi. Mana endi musulmonlarga mag'lub bo'lgan Yevropa davlatlarida g'alayonlar, xalq qo'zg'alonlari boshlanib ketdi. Bir-biri bilan urush boshlandi. Siz ularni bir deb o'ylaysiz, ularning qalbi xilma-xildir. Ular faqat musulmonlarga qarshi birlashadi xolos. Lekin musulmonlar qiyin kunda ham, yengil kunda ham qalban bir-birlar bilan ulfatdir. Yevropa janglarida Navfar qiroli Garsiya Kastiliyaga qo'shin tortib bordi. Jang bo'ldi, Kastiliya mag'lubiyatga uchradi. Sal kuchga to'lgan Navfar qirolligi yana sulhni buzib, Andalusga hujum boshlashga qaror qildi. Xiyonatchilar. Al-Hakam Mustansir Billah ham qo'shin tortib bordi, yana jang bo'ldi. Qirol Garsiya qo'shini tormor etildi. Ha, ular ochiq maydonda musulmonlarga teng kela olmaydilar. Kofirlar qachon ochiq maydonga tushsalar, albatta mag'lub bo'ladilar, chunki Alloh azza va jalla musulmonlar bilan. Mustansir billah ahli sunna e'tiqodini yaxshi bilar va hadis fiqh ilmlarini puxta o'zlashtirgan kishilardan edi. Hijriy 356-yillar. G'alaba nasidasini surib, gurkalayotgan Andalusning janubi g'arb sohillarida ulkan xatar yuzaga keldi. Vikinglar xatari. Ya'ni qondan boshqa narsaga ahli yetmaydigan vikinglar. Sohildan 30 ta kema bilan hujum qilayotgan vikinglar na madaniyat, na rahm shavqatni bilishardi. Katta adatda to'satdan hujumga o'tgan vikinglar qo'shiniga musulmonlarning kuchi yetmay qoldi. Amirlar tezlik bilan Kordobaga yordam so'rab xat yo'llashdi. Taraqqiyot, ilm bo'lmagan vikinglarni buncha qudratga ega bo'lishi qiyin edi. Ularga kimdir yordam bergani aniq edi. Kimlar deb o'ylaysiz? Ular ahli sunnaning dushmani. Ular Usmon ibn Affonni qatl qilganlar. Ular Ali ibn Abi Talibni qatl qilgan xavorijlar edi. Xavorijlar ahli sunna val jamoaga qarshi vikingdek qonxo'rlar bilan ham hamtovoq bo'lgan edilar. Hozirda ham xavorijlarning yo'lini tutganlar bizga haqni yetkazayotgan, asl dushman kimligini bizga ko'rsatayotgan imomlarimizni, ahli ilmlarimizni tog'otlikda, saroy mullalikda, xoinlikda ayblamoqdalar. Ular bu ishi bilan xalqqa peshvo bo'lib turgan ahli ilm ulamolarni xalq oldida obrosini to'kadilar. Natijada olimiga quloq solmagan xalqni boshqarish, ularni mag'lub etish, mustamlaka qilish kofirlarga oson bo'ladi. Mustansir billah xatni olishi bilan vikinglarga qarshi katta qo'shin yubordi. Ular ham mag'lub etildi, yakson qilindi. Al-Hakam Mustansir billah Andalusni ravnaq topishiga katta hissa qo'shdi. 360-yilda falaj kasaliga duchor bo'ldi. Mustansir billah buyuk sulton va buyuk ishlarni amalga oshirganiga qaramay, bu kishi ham bir banda edi. Vafoti arafasida juda katta xatoga yo'l qo'ydi. Bu xato Andalusiyaga qimmatga tushdi va Andalus xalqi xato uchun ulkan tovon to'ladi. Bu qanday xato edi? Oqibatlari qanday bo'ldi? Keyingi mavzularda albatta yana qaytamiz.